Aşıqlıq haqida talay qissalarni anladık. İçimizde küldük-yu, lekin hayran qalmadık. Bir kimlarga dardimizni aytishni o'yladik. Ammo o'zimizning kulkiga qilishini xohlamadik. Chunki u aytgan, biz kulgan hikoyalardek. Hayotimiz shuncha tatliq. Lekin qismatlarimiz bir-birimiznikidan ochiq bo'laverdi. Gulga oshiqmiz deyishdik. Ammo gulni o'zgandan keyin qadrlashni bilmadik. Canım deyishdik, lekin jonni bergudek jonon bo'lolmadik. Ayrilib ketganda bir-birimizga to'xtamay azorlar berishdik. Lekin hech qaysimiz oshiqlik tavqasida o'tolmadik. Uncha kuydi. Ko'rmasam chidamadim deganlarni ko'rishdik, lekin qo'lni tutgandan keyin oxirgi manzilga oborolmay baxtlar tilashdik. Bir chimdim mehrga zor bo'lishdik. Lekin hech qaysimiz yurak illig'idek mehr berolmadik.